my next fighter to... with fighter winner Andrew Sanchez. The official weight 186 pounds for Andrew Sanchez. The official weight for Mahmoud Murad. Rossiya va boshqa davlatlarda yurgan yurtdoshlarimiz bilishsa kerak, xlor ko'p qo'shilgan shahar suvlarida har doim cho'milishlar hisobiga ularda soch to'kilishi kuzatiladi. Katta shaharlardagi suvlarning tarkibida xlor moddasi yuqori bo'lgani bois, u boshdagi terini qurishiga sabab bo'ladi va shu sababli sochlarning oziqlanishi va soch ildizidagi qon aylanishi sezilarli darajada buziladi. Beksavdo internet magazinidan shunday muammoga duch kelgan obunachilarimiz soch to'kilishini oldini oluvchi, sochlarni qayta o'sib chiqishini oshiruvchi foydali vositalarni originallarini topishingiz mumkin. Beksavdo internet magazini butun Rossiya bo'ylab bepul dostavka qilib berishadi. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yangi yil chegirmalariga ulgurib qoling. UFC 257 turnirining markaziy jang qahramonlaridan biri Conor McGregor vazn o'lchash zaliga kirib kelmoqda. Ko'rib turganingizdek, Conor juda ham ajoyib sport formasida. Ikki vazning sobiq chempioni UFC tarozi pallalariga ko'tarildi va belgilangan vaznni bajardi. Tarozi pallalarida Conor McGregor 155 funtni ko'rsatdi, ya'ni 70 10'dan 3 kg. Rasmiy vazn o'lchash zaliga yig'ilgan muxlislar va fanatlarning bor e'tibori markaziy jangning ikkinchi sportchisiga qaratilgan. Ushbu zalga yig'ilgan mehmonlar, kutib oling. Yengil vaznning sobiq chempioni Dustin Brilliant Poirier. Dustin Poirier vazn tashlaganidan ozgina qiynalganmi deyman? Buni uning yuzidan ko'rish mumkin. Demak, tarozi pallalarida Dustin Poirier 156 funtni ko'rsatdi va belgilangan vaznni bajara oldi. Mana do'stlar, UFC 257 turnirining markaziy jangchilari eng qiyin sinovdan o'tib olishdi va sizu bizga yana bir ajoyib jang kechasini ko'rsatishga tayyor bo'lib turishibdi. Xabaringiz bo'lsa kerak, ya'ni 24-yanvar kuni
UFC tashkiloti Abu Dabida yana bir raqamli turnirni o'tkazishga bel bog'lashgan. UFC 257 nomini olgan raqamli turnirning markaziy jangidan Conor McGregor va Dustin Poirier to'qnashuvi joy olgan. Undan tashqari ushbu turnirdan hamyurtimiz Mahmud Murodovning navbatdagi jangi ham o'rin olgan. Jang kuniga ham oz fursatlar qolmoqda. Demak, siz u biz turnir boshlanadigan vaqtni va turnirni qaysi saytlardan tomosha qilish mumkinligini sizlarga hozir eslatib o'tamiz. UFC 257 turniri Abu Dabida joylashgan Yas orolida Etihad Arena deb nomlangan sport majmuasida bo'lib o'tadi. Turnirga 24 yanvar kuni Toshkent vaqti bilan 3:00 da start beriladi. Moskvadan turnirni tomosha qilmoqchi bo'lganlar esa 1:00 dan boshlab tomosha qilishingiz mumkin. Turnirning markaziy jangi esa 6:00 dan boshlanishi kutilmoqda. UFC jang kechasini tomosha qilish uchun UFC ning pullik ilovalarini yuklab olsangiz ham bo'ladi. Lekin turnirni tekinga tomosha qilmoqchi bo'lsangiz, Telegramdagi Vodiy MMA deb nomlangan guruhimizga sizlarni taklif etaman. Jang bo'ladigan payt Telegramdagi kanalimizda janglarni to'liq ko'rinishda eng birinchilardan bo'lib tomosha qilasiz. Ana endi esa do'stlar, Mahmud Murodov va uning 24-yanvardagi raqibini kuchli taraflarini solishtiramiz. Hozirda siz qo'lingizda yerdagi eng qimmatli manba vaqt ekanligini va u muqarrar ravishda tugashini anglamaysiz. Negadir biz hayotimizning har yili, daqiqasi, soati bizning hukmimizda ekanligini unutamiz. Hamma o'ylaydi, "A vaqt hali bor." Keyin tushunadiki, o'sha paytdagi imkoniyatlarni qo'ldan boy berganini, o'sha paytda qila oladigan barcha narsani eslaydi. Keyin esa imkoniyat eshigining qichqirig'ini orqasidan eshitadi. Shunday qilib, yaxshi xabar shundaki, siz hali ham buni oldini olish imkoniyatiga egasiz. Butun umrim davomida eshitganim, sizga shunchaki omad kulib boqdi. Bularning barchasi bekorchi gaplar. Hamma narsa o'zingizga bo'lgan odatiy ishonch bilan boshlanadi. Men kundan kun ertalab soat 5:00 da turar edim va fe'l atvorimni jilovlar edim. Meni hech kim ko'rmas edi, lekin men baribir har kun ertalab turib mashq qilar edim. Shunday qilib o'zimga bo'lgan ishonchimni kuchaytirdim. Va bir kun barcha tayyorgarliklarim atomlar kabi hayotimdagi eng asosiy imkoniyatlarim bilan duch kelishga ishonar edim. Siz taqdiringizni har doim faqat o'zingiz boshqarasiz. Boshqa hech kim, faqat siz. Men sizdan so'rayman, iltimos, maqsadingiz uchun biror bir ish qilishni boshlang. Qiyinchiliklardan qochmang, janglarda qatnashing. Nokdaun holatiga tushing. Faqat shundagina haqiqiy jang qilishni o'rganasiz. Shu tarzda siz har vaziyatda oyoqda tik turishingiz mumkin. Yengilishingiz kerak bo'lgan narsa bu qo'rquv. U sizni qamrab oladi va sizning barcha imkoniyatlaringizni o'g'irlaydi. Parazit kabi o'zingizga bo'lgan ishonch orqali oziqlanadi. Va bu qo'rquv hissini sezganingizda, siz uni o'sha onda yoq o'ldirishingiz mumkin. Ammo siz buni qilmaysiz, aksincha qochasiz. Sizni orqaga tortadigan bu qo'rquvning ma'nosi nima? Nega endi o'rningizdan turib hayotingizni boshqara olmaysiz? O'zingizga savol bering. Bu narsa sizni qachongacha orqaga tortadi? Siz hozir ekran ortida o'tirib, o'zingiz birinchi qadamni qo'yishingiz kerakligini tushunib turibsiz. Bilaman, birinchi qadam eng qiyin, ammo buni bajarish kerak. Oxir-oqibat, o'zingizda kuch topib, maqsadingiz sari